Assalamu alaikum. Elektromobil Nio ES6 EV elektromobili sotiladi. 2021-yil ishlab chiqarilgan yangi elektromobil narxi 62400 dollar aytilyapti. Razgon olishi 5-6 soniyada 0 dan 100 gacha chiqadi. Maksimal tezligi 200 km/soat. Buni razmeri Chevrolet Captiva'dan eniga ham, bo'yiga ham anchagina katta. Bu bitta zaryadka bilan ortgan yukiga qarab 420 km'dan 610 km'gacha yurib beradi. Cruise control bor, 360 gradus kamera o'zini o'zi kameraga oladi. LED faralar, ovozli boshqaruv va boshqa qulayliklari mavjud. Murojaat uchun telefon raqami 99lik kod bilan 877 94 83.